Har bir insonning hayotida faqat o'z xayollari, kechinmalari bilan yuzma-yuz bo'la oladigan, ezgu fikrlarga undaydigan makoni bo'ladi. Biroq shunday joylar borki, hayotning har bir qatrasidan yaxshilik izlagan inson bu yerda o'zi uchun ma'naviy ozuqa olish imkoniga egadir. Poytaxtimizdagi Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy bog'ida qisqa fursatda barpo etilgan nafaqat adabiyot ahlini, balki katta-yu kichikni o'z bag'riga ohanrabodek chorlayotgan adiblar xiyoboni ana shunday maskanlardan biridir. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, uning huzuridagi akademiya xodimlari ham, mashhur adiblarimiz, jamoatchilik vakillari hamrohligida ana shunday bebaho muhitdan bahramand bo'lishga, noyob iste'dodlarning xotirasiga, ular siymosida xalqimizga hurmat bajo etish maqsadida adiblar xiyobonida yig'ildilar. Albatta, bu yerda amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlarini guvohi bo'ldik. Bu yerdagi landshaftlar, gullar, o'rindiqlar, bu yerga tashrif buyuruvchilarni qiziqishi barchasi bizda yaxshi bir taassurotlar qoldirdi. Adabiyot, she'riyat shunday kuch. Inson bu go'zallik, soflikka oshno bo'lar ekan, qaysi millat, jamiyat vakili, qaysi kasb egasi bo'lishiga qaramay, tuyg'ularini teran bayon eta oladi, ularni dildan his qiladi. Boshqa soha vakillari ham adabiyot bilan oshno bo'lsa faqat foyda ko'radi. Va qolaversa, mana shu boshqa soha vakillarini orasidan ham ajab emas, kutilmagan bir yorqin iste'dod egalari chiqib qolsa deb. Shuning uchun bu adabiyot millatning yuragi ekan, bu yer faqat adabiyot ahli keladigan, adabiyot ahli kelib bu yerda tadbir o'tkazadigan joy emas. Butun millatning joyi, butun xalqning joyi, butun xalqimizga, mamlakatimizga daxldor joyi. Umuman olganda, o'zi huquq tartibot idoralari vakillarining adabiyotga yaqin bo'lishi bu odamni xursand qiladi. Chunki bu idoralar insonning taqdiri bilan shug'ullanadi. Insoniy yozilmagan qonunlar borligini ham esda tutadi. Erksevar shoir Cho'lpon tabir bilan aytganda, adabiyot yashasa millat yashaydi. Qahramonona umid, qahramonona his va qahramonona g'ayrat. Barchalari tarixiy adabiyotning natijasidan boshqa narsa emas. Prokuratura organlari vakillari mazkur mo'tabar maskanda amalga oshirilgan ishlar va yaratilgan sharoitlar bilan tanishish barobarida adabiyotning hayotimizda tutgan o'rni, oldimizga qo'yilgan buyuk maqsadlarga erishishda bu noyob vositaning ahamiyati xususida ziyolilar bilan fikr almashdilar.